Farg'ona viloyatida er o'z ayoli va 13 yoshli farzandini shafqatsizlarcha o'ldirdi. Bunga nima sabab? Va ushbu shaxsga nisbatan qanday jazo qo'llaniladi? Buni bilish maqsadida jinoyat ishlari bo'yicha Qo'qon shahar sudi binosiga keldik. Ma'lum bo'lishicha ushbu fojiaga oilaviy kelishmovchilik, bir-birini tushunmaslik sabab bo'lgan. Fojiadan avvalroq erkak xonadonidan davolanish uchun 500 ming so'm pul olib ketayotgan vaqtida ayoli janjal ko'tarib erini haqorat qiladi. Natijada jahl otiga mingan er xotini va 13 yashar o'g'lini shafqatsizlarcha o'ldiradi. Qotillikka qo'l urgan shaxsning kechirib bo'lmas xatosi jinoyat ishlari bo'yicha Qo'qon shahar sudi tomonidan ko'rib chiqildi. Sudlanuvchi Yo'ldashev o'zaro oilaviy kelishmovchilik tufayli turmush o'rtog'i bilan janjallashib, turmush o'rtog'i va voyaga yetmagan 13 yoshli farzandini o'ta shafqatsizlik bilan qasddan o'ldirganligi sababli O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasining 2-qismi A, C bandlarini aybli topildi hamda unga nisbatan uzoq muddatli 22 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Bejiz jahl kelganda aql ketadi deb aytilmagan. O'z jahlini jilovlay olmagan er va xotinning janjali qanday yakunlanganini o'zingiz ko'rdingiz. O'ylaymizki, ko'rganlaringizdan o'zingizga to'g'ri xulosa chiqarasiz.